first time that I went to gazavali raqs darsiga borganimda hammani bangi bo'lsa kerak deb o'ylaganman. And I was in awe of how Nima uchun ular bunchalar erkin deya qiziqqanman. My name is Sophie Sofri and ism sharifim Sophie Sofri. Balidagi sarxush raqs DJ bo'laman. Bu raqs jismingiz va ruhingizni rosa chiniqtiradi. Yana dardingizga malham ham bo'ladi. Bu yerda sizni erkin qo'yishadi. Shu bois o'zingizni boringizcha ifoda eta olasiz. Natijada tanangizni qushdek yengil his qilasiz. I feel sad, I feel happy. Goh xafa, goh xursand bo'lasiz. Tuyg'ularingiz bir-biriga qorishib ketadi. Through dance I managed to find healing and medicine and Shu raqs menga malham, davo bo'ldi. Tanamni his qildim. Yillarki tuymagan lazzatni tuydim. I think ecstatic dance is born out of Menimcha, jazavali raqs odamlarning boshlarini bir yerga qovushtirish. Qishloq hayoti farhangining asos ildizlariga qaytish ehtiyojidan yaralgan. Musiqa hammani birlashtiradi. Rosa terga botasiz. Raqs otashini shundoqqini tanangizda his etasiz. Musiqa sizni tamom zabt etishiga qo'yib bering. Do'konda bo'ladimi, hammom, qayerda bo'lmang, raqsga tushing.